Eshigingizni ochishga qiynalyapsiz. Bilaman. Ichkarida bolalaringiz sovuq qotyapti. Nima qilishni bilmayapsiz. Svet o'chib qoldi. Gaz trubalaringizga gaz kelmay qolganiga esa 18 yil bo'ldi. Hammasini bilaman. Ha, darvoqa, o'zimni tanishtirmadim. Men energetika vazirligiman va aynan men mas'ulman bolachalaringiz issiq, yorug' uyda o'tirishiga. Meni ko'p so'kkansiz, so'kyapsiz, bilaman. Meni ayblarim ko'p, uni ham bilaman. Faqat uyingizga kirishingizdan oldin men 2 daqiqa vaqtingizni so'rayman. O'tgan asrning boshi, elektr energiyasi dunyoning turli burchaklariga kirib kelgan, yurtimizga ham. Keyin bolsheviklar, sotsializm, SSSR. Bu tuzum erkimizni tortib oldi, oydinlarimizni tortdi. Ammo elektr energiyasi deyarli hamma yoqqa kirib keldi. Keyin mustaqil bo'ldik. Mustaqil bo'ldik-ku, faqat aftidan tutqunlikka shu darajada o'rganib qolgan ekanmizki, mustaqil bo'lishga ham hali o'rganishimiz kerak ekan. Ba'zi faktlar va raqamlar bilan boshingizni og'ritaman. Mustaqillikning ilk 25 yili davomida energiya tizimimiz deyarli yangilanmadi. SSSR paytida o'rnatilgan asbob-uskuna eskirib boraverdi. Yamaladigan joyi qolmay qoldi oxirida. Shu holda yana biroz davom etganda bormi? 2016-yildan boshlab sohani yangilashga kirishildi. Energiya ishlab chiqarishni esa ko'paytirish boshlandi. Mustaqillikning dastlabki 25 yilida o'rtacha yillik elektr energiya ishlab chiqarish hajmi 43 milliard kilovatt soatni tashkil qilgan bo'lsa, 2021-yilga kelib bu ko'rsatkich 72 milliard kilovatt soatni tashkil qildi. Mustaqillikning dastlabki 25 yilida 2655 megavatt yangi quvvat ishga tushirilgan bo'lsa, 2016-yildan 2021-yilgacha bo'lgan davrda 4360 yangi quvvat ishga tushirildi. 1991-2016 yillar davomida aholining o'rtacha yillik energiya iste'moli 8.2 milliard kilovatt soat bo'lgan bo'lsa, 2021-yilga kelib 16.2 milliard kilovatt soatni tashkil qildi. 1991-2016 yillarda 0.77 milliard kilovatt soat elektr energiyasi chetdan sotib olingan bo'lsa, 2016-2021 yillar davomida 3.87 milliard kilovatt soat elektr energiyasi sotib olindi. 1991-2016 yillarda o'rtacha bir yilda 10.4 milliard kub metr gazni chet elga sotgan bo'lsak, 2021-yilda 6.2 milliard kub metr gazimizni chetga sotdik. Ya'ni uylar issiq va yorug' bo'lishi uchun ko'p ishlar qilindi. Unda nega bolalarim sovuq qotyapti deysiz, albatta. Aybim bor va bu uchun uzr so'rayman sizdan. Elektr energiyamizning 85% gazdan olinadi, gaz esa yetmayapti. Ayblarimiz: yil davomida gazni g'amlab qo'yish imkonini beruvchi yangi yerosti gaz omborlarini qurmadik. Qishning g'amini yemadik. Shu topda nimalar qilishimiz lozim? Bu shaharlar manzarasi, bu qishloqlar manzarasi. Shaharlardagi chiroqlarning ortiqchasi o'chirilsa, qishloqlarda yorug'lik paydo bo'ladi. Bu ba'zi birlarning xonadoni, bu esa boshqa bir xonadonlar. Bularga o'chir ortiqchasini deyishdan foyda kam. Nima qilsa bo'ladi? Qish faslida, deylik, energiya iste'molida hamma uchun biron bir chegara miqdorini o'rnatsa bo'ladi. Deylik, 1000 kilovatt. Hamma uchun 1000 kilovatt. Shunda bular ortiqchasini o'chirib qo'yishga majbur bo'ladi. Endi har birimiz qilishimiz mumkin bo'lgan ishlar haqida. Chiroqni ortiqchasini o'chirib qo'ying. Uylarning derazalarini mustahkamlang. Issiq havo chiqib ketmasin. Cho'milish uchun issiq suvni oqizib qo'yish shart emas. Idishga olib cho'milsa ham bo'ladi. Bitta bolani bog'chaga olib borish uchun bitta mashina ovora bo'lishi shart emas. Qo'shnilar kelishib, bir nechta bolani bitta mashinada olib borish mumkin. Yoqilg'i iqtisod bo'ladi. Xullas, energiyani iqtisod qilishning har bir imkoniyatidan foydalanaylik. Azizlar, xatolarimiz evaziga sovuq qotyapmiz, ammo hozir shu lahzada bir musht bo'lib, jamiyat bo'lib qish sovug'idan o'tib olmasak bo'lmaydi. Bu bizning qo'limizdan keladi. Har birimiz energiyani iqtisod qilishga urinsak, talofatlarni kamaytirishimiz mumkin bo'ladi. Va yana bir narsa. Energiya narxi balandlashishiga ham tayyor bo'lmog'imiz kerak. Energiya uchun davlatdan yordam, subsidiyalarni esa faqat ba'zi yordamga muhtojlar oladi. Va energiyani iqtisod qilayotganimizda bir narsani bilishimiz kerak. Bu bizning mamlakatni yanada mustaqil bo'lishiga xizmat qiladi.
Zira energetik mustaqillik mamlakatni o'zgalarga qaram bo'lishidan qutqaradi.